Avvalambor assalomu alaykum muhtaram xonimlar va janoblar, qadrli do'stlar va aziz yurtdoshlar. Barcha-barchalar poytaxtimizda mana shunday go'zal muhtasham koshonadan biri Mumtoz koshonasiga xush kelibsiz. Qadamingizga hasanot bo'lsin. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar. Barcha-barchangizni ushbu fayzli oqshomda xush ko'rdik. Azizlar, kechamizning eng kutilgan, eng hayajonli daqiqalar yaqinlashmoqda. Demakki, bugungi oqshomning chinakam shahzoda va malikasi davramiz markaziga tashrif buyuradilar. Aziz do'stlar, haqiqatan ham biz kutgan on hayajonli daqiqalar yaqinlashmoqda. Aynan mana shu lahzalarda albatta o'rnimizdan turgan holda va davomiy guldiroz qasilar sadosi ostida bugun kechamizni asl qahramonlarni qarshi olish fursati yetdi. Marhamat, o'rnimizda turamiz va guldiroz qarsagilar. Yana bir bora xayrli oqshom muhtaram xonimlar va janoblar, qadrli do'stlar va aziz yurtdoshlar, barcha-barchalarga to'y tantana muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, barcha-barchangiz bilan mana shunday fayzli oqshomda sevgi va muhabbat ayyomida ko'rishib turganimizdan nihoyatda mamnunmiz. Xush kelibsizlar. Albatta aziz do'stlar, bizga ma'lum qarga mashinada do'stlar jam bo'lar ekan, qarga mashina karney surney navolari jaraydi bar ekan va albatta qarga mashina tarixiy lahzalarni bevosita guvohi bo'lar ekanmiz. Demak, shu yerda katta bayram, katta tantana va albatta xalqimiz uchun eng qadrli kechalardan biri to'y kechasi. Ushbu sol va betakror kechamizni hurmatli kelin hamda kuyovimiz Ulug'bek hamda Komolaxon aynan mana shu lahzalarda baxt va taxt egallashmoqda. Ularga chinakangi baxt, saodat, tinch va xotirjamlik va albatta olam-olam quvonchlab qolamiz. Albatta, bugungi oqshom, bugungi shodiyona nafaqat kechamiz qahramonlari, balki ularning yaqinlari, ota-onalari uchun ham unutilmas kundir. Biz mamnuniyat ila xonadon egalarini ham bugungi ayyom bilan muborakbod etgan holda yoshlarimizga chin muhabbat, baxt, omad va olam-olam quvonch tilaymiz. Kelajakda solih va soliha shirinda shakar farzandlarning go'zal va mehribon ota-onasi bo'lib shunday baxtli yashangki, iqbolingizdan millionlab insonlar andoza olsin, sizga havas qilsin, sizlarga intilib yashasin. Bugun sizlarga mana shunday go'zal va totli hayot inom etilayotgan ekan, biz ham sizni chin dildan muborakbod etamiz. Qolaysa aziz do'stlar, biz yana bir bora ta'kidlab o'tamiz. Biz kutgan on hayajonli daqiqalar 2021 yil 15-noyabr oqshomi barchamiz qalbimizda eng yaxshi kun sifatida saqlanib qolsa ajab emas. Chunki bugungi oqshomning har bir oni, har bir daqiqasi sevgi va muhabbat va albatta eng sof tuyg'ularni tararom etadi. Ushbu go'zal baxtiyor lahzalarda sizning xizmatingizda mohir va betakosh vazamiz tomonidan yozilgan shohona dasturxon hamda estradamizning yorqin vakillari barcha-barchangizlarni xushot etishda shay turishdi. Aynan mana shu lahzalarda aloq kayfiyatingizda to'y tantanamizni tantanaviy ravishda ochiq deya e'lon qilamiz. Agar qo'lingizlar bo'sh bo'lsa, agar yana bir bora guldiroz qasigila bugun kechamizning aziz yoshlariga qarsigila aziz do'stlar. Hurmatli hamkasbim, ahamiyat bergan bo'lsangiz, bugun orzu havasli insonlar to'y qilmoqda. Zero ushbu koshonamiz bayramona bezatilgan barcha jamuljam bo'lgan insonlarning uzoqlaridan o'zgacha nur tabassum taralmoqda. Demakki, oqshom so'ngiga qadar mana shu yo'sinda davom etsak, kerakli natijaga birgalikda erisha olamiz degan umiddamiz. Shunday ekan aziz mehmonlar, oldingizga yozilgan noz-ne'matlardan bemalol bahramand bo'lganingiz holda, bugun o'z energetik balansingizni maksimal darajaga ko'tarishingizni so'raymiz. Zero oldinda sizlarni ajoyib va unutilmas lahzalar kutmoqda. Haqiqatan ham kutilgan hayajonli onlarda kelin hamda kuyovimiz, xonadon sohibi sohibalari va albatta barcha qadrdon mehmonlarimizga aytiladigan har bir so'z, har bir qabadagi samimiy dil izhorlari ajoyib tuyg'ular va ajoyib sovg'alarni taranam etadi. Ushbu sovg'alarni siz e'tiboringizga sovg'a tariqasida taqdim etishga turgan oqshomimizning mezbon ijodkorlarini davramiz va albatta badiiy sahnamizga taklif etish niyatimiz bor. E'tiboringizni yana bir bora oqshomingiz xayrli o'tsin. Muhtaram xonimlar va janoblar, barcha-barchalarga yoqimli ishtaha tilagan holda biz ushbu go'zal oqshomimizni davom ettiramiz.
Yana bir bor yoshlarimizni bugungi ayyomga o'zlarining eng go'zal, eng samimiy tilaklari bilan tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlar nomidan muborakbod aytgan holda kechamiz davom etadi. Albatta mezbon ijodkorlarimiz tomonidan eshiklarni kalitsiz ochadigan, ocha olishga qodir bo'lgan qo'shiqlar ketma-ketligi sizlarga taqdim etildi. Biz umid qilamiz, bugun oqshom davomida sizlarga eng saralab olingan qo'shiqlar ketma-ketligi taqdim etiladi. Shunday ekan biz mamnuniyat ila yulduzli onlarni ochish niyatidamiz va davramiz markaziga İlk mehmon san'atkorimizni taklif etish niyatidamiz. Muhtaram aziz do'stlar, yuqorida va'daga binoan ko'plab mehmon san'atkorlar bugungi oqshomda qalbidagi samimiy dil izhorlari va albatta sokin hamda shohshodon onlarni aziz yoshlarimizga sovg'a tariqasida taqdim etish niyatlari bor. Hurmat va ehtiromingizga kechamizda ilk san'atkor mehmonini sahnamizga taklif etamiz. Sahnada xalqimiz sardog'idagi ijodkor, O'zbek estradasining yorqin vakili, O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayev kulidi. Qarshi oling. Bugun sof tuyg'ular oqshomi, bugun baxt va muhabbat ayyomi. Mana shu oqshomning yanada chiroyli o'tishi bugun nafaqat biz san'atkorlarga, balki siz aziz mehmonlarimizga ham bog'liqdir. Shunday ekan azizlar, keling mana shu oqshomning baxtli daqiqalarga, chiroyli lahzalarga boy o'tishida birgalikda harakat qilsak. Zero bugungi oqshom, bugungi shodiyona barchamizning xotiramizda eng unutilmas, eng baxtli kun sifatida muhrlanib qolsin. Haqiqatan ham aynan mana shu lahzalarda muhtaram xonimlar va janoblar, biz kechamizda raqsunkor onlarni davom ettirishyatida oqshomimizning yulduzli lahzalarini davom ettiramiz. Sahnada O'zbek estradasining maftunkor serqira ijodkori Munisa Rizayeva kulidi. Qarshi oling. Barcha qadrdon mehmonlarimizga tashakkurimizni izhor etamiz. Mana shunday a'lo kayfiyat ko'taringi ruh sizlarni hech qachon tark etmasin. Albatta bugungi oqshom juda ham chiroyli, ko'tarinki kayfiyatda o'tmoqda. Istardimki, aziz yoshlarimizning hayotlari ham mana shu bugungidek ajoyib lahzalarga, baxtli daqiqalarga lim-molim bo'lsin. Hurmatli kelin hamda kuyovimiz, oila deb atalmish muqaddas dargohda hamisha bir-biringizni asrab-avaylab yashang. Muhabbatingiz hamisha barqaror bo'lsin deya biz kechamizning eng yorqin va ajoyib lahzalarini davom ettiramiz. Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, yuqoridagi va'daga binoan bugungi oqshomning eng kutilgan, eng hayajonli, eng ta'sirli onlarga yetib keldik desak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi. Haqiqatan ham aziz do'stlar, barcha-barchalarga undan oldin yoqimli shaha tilagan holda biz kechamizda eng kutilgan va hayajonli onlarni ochiq deya e'lon qilamiz. Bugungi oqshomda biz ko'p marotaba kelin hamda kuyovimizni eng asosiy qahramonlar deb atadik. Lekin oradan ham muhimliroq mana shu lahzalarni, mana shu onlarni uzoq yillar davomida kutishgan insonlar bor. Albatta ushbu insonlar eng baxtiyor va eng go'zal insonlarimiz. Makka Madinamiz aziz onajonlarimiz. Hurmat va ehtiromingizga va albatta davomiy guldiroz qasigilar sadosi ostida davramiz markaziga oqshomimizning eng baxtiyor insonlari Ziyodaxon hamda Muyassarxon onajonlarimizni taklif etamiz. Qarsigil aziz do'stlar. Aziz farzandlarini bolaligidan oq yuvib, oq taragan qo'llarini duoga ochib, farzandlarining kamolini so'ragan aziz onajonlarimiz, marhamat, davramiz sizlarga muntazir. Bugun mehmonlar soni juda ham ko'pchilikni tashkil etmoqda aziz onajonlarimiz. Mana shu mehmonlarni goho kutib olishdik, goho kuzatib qo'yishdik, mas'uliyatli jarayonlarni boshdan kechirdilar. Demakki, aziz mehmonlar, onajonlarimiz bosib kelayotgan har bitta qadamlari uchun guldiroz qarsaklaringizni balandroq chalsangiz, menimcha arzigulik bo'ladi. Hurmatli aziz onajonlar, yana bir bora farzand to'yi muborak bo'lsin. Biringizga o'g'il, biringizga qiz muborak bo'lsin. Hamisha aziz yoshlarimiz sizlarning xizmatingizda bo'lishda hech qachon charchashmasin. Ana endi yoshlarimiz tomonidan maxsus sovg'ani sizning e'tiboringizga qaratish niyatimiz bor. Va albatta barcha qadrdon mehmonlarimizni iltimos qilardik. Ortimizga o'rnatilgan ulkan monitorga e'tiboringizni qaratamiz. Marhamat. Aynan mana shu lahzalarda muhtaram aziz do'stlar, kelin hamda kuyovimizga yana bir bora chin qalbimizdan muborakbod aytamiz. Eng ezgu niyatlarimizdan biri Allohim ilom kelasi yillari ushbu xonadonga bir-biridan javob go'zal, solih va soliha farzandlar nasib etishini chin dilimizdan so'rab qolamiz. Oqshom o'z qoidasiga yetib borar ekan, albatta bu oqshomga nuqta emas, virgul qo'yamiz. Buning sababi hali bu xonadonda ko'plab baxtiyor onlarni, quvonchli lahzalarni bevosita guvohi bo'lamiz degan umiddamiz. Hozir esa har bir o'zbek xonadonining an'anasiga muvofiq mana shu xonadon ichi qadrli bo'lgan insonlarga so'z navbatini taqdim etamiz. Marhamat.
Tinch yurtda mana shunday baxtli oilalar yarashadi. Musofa osmon deysa, mana shunday quvonchli lahzalar. Kelasi baxtiyor oilada uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.